Kerak emas qancha narsalar bor, lekin Qancha расход qildi. Diagnoz aniq turibdi, diagnoz aniq, грыжа dan bo'lib turibdi. O'tiring. Kerak emas qancha narsalar bor, lekin Qancha расход qildi. Diagnoz aniq turibdi, diagnoz aniq, грыжа dan bo'lib turibdi. Problema kerak emas narsaga. Kerak emas narsalarni qildirdi. Kalsiy glukonat. Qancha narsa kerak emasga. Aytmang. Buni kim yozdi? Лечение qildirma, oyoqqa turg'izmasam bo'lmaydi. Mana bemorimiz ham kelyaptilar. Yaxshi bo'lib ketadi. Bittalik kerak emas analizni tashlab tashlaydi hozir. Qorin bilan yotolmadilar ham. Bugun yaxshi yotdi lekin. Bugun bemalol apparatda yotgach ручной qildilar hozir. Bugun yotib, ninalarni qo'yib, bemalol yarim soat yotdilar. Hech vaqt yotolmayapti. Asta sekin o'zingiz yurib yura olasizmi, inshaalloh? Yaxshida. Og'rimasa yaxshida, jon. Alhamdulillah. Bugun ikkinchi kunni tugatdik. O'zingiz yaxshi yura olasizmi? Ha? Suv olib turaversin. Turaversin. Kechasi yaxshi uxlaydingizmi kechagidan keyin? Ha. Ancha yaxshi. Yursangiz ham ancha tekis bo'lib qoladi, bunaqa xastalar tashlab Xudo xohlasa. yura olasizmi? Sizni qaysida edingiz?